Ha? Çıksa gerek. Hamaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan men Jamol ochilib, hurmatli tomoshabinlar. Toshkent viloyati Qibray tumanidamiz, Vodopad degan joydamiz. Bu yerdan ko'rgan bo'lsalaring, ancha oldin ham videolar chiqargandik. Anguslar chiqqan, sog'in sigirlar chiqqan, sementarlar chiqarganmiz, galishteylar chiqargandik. Bugun yana xudo xolasa keldik, sotiladigan sementar, galishten, shoxli va anguslar sotiladiganlarni ko'rsatib o'tamiz. Maqul gap bo'lsa kelaverasizlar. Bugun sana hurmatli tomoshabinlar 29-yanvar haftaning juma kuni. Like bosib qo'yinglar hurmatli tomoshabinlar. Kanalimizga mehmon bo'lsalaring, podpassa kunukasini bosib, qo'ng'iroqchalar chalib qo'ysalaring, videolarimizni hamisha ko'rib turasizlar. Videorolikni boshladik. Ko'rib turganlaringdek, mana hamma molimiz sotqa sog'lom, o'tini yeb, shu keng zagonda mazza qotlab yuribdi. Bo'g'ozlar ekan ko'p bu yerda aksariyat egalari klientdan kelib qoladi, lekin buzoqchalar ham chetdan chiqarilgandi. Xorazmdan kelishdi akalarimiz, o'sha buzoqchalarni olgan kirib ketdi ular. U tarafda salafanda, u tarafida sog'in sigirlar ham bor. Mabodo endi kelib qolaman desangiz, sog'in sigirlari ham bor. Anguslari bor, chachishgandi, juda tozasi bo'lmasa ham chachishgan. Kelaverasizlar, kimgadir ma'qul keladigan bo'lsa, qimmat bo'ladigan bo'lsa kelmay qo'yaverasizlar. Ma'qul kelsa, agar talash tortib tushirib olaman desangiz, kelaverasizlar. Hozir bu tarafda mana ko'rib turganlaring bari bo'g'oz, mana shular o'tlab turibdi. Bu yerdagi mollarning narxi 20 milliondan 28 milliongacha aytilyapti bahosiga. Ikkinchi, birinchi, uchinchi tug'ishgacha hammasi. Sopa sog'lom, ko'rib turganlaring mana o'tlar yeb nimalarni qiyotdi. Anguslarimizning narxini oldin ham aytgandik. Ko'pchilik qimmatida. Qimmat bo'ladigan bo'lsa, endi bularga keltirib, o'zining sal narxini kelishtirib, endi olsalaring bo'ladi, xudo xolasa. Endi aytilish narxi o'sha 50 qancha mingdandir ham deydiroq, 54 mingdanmi, 55 mingdanmi deb aytadilar. Xullas, kelsalaring o'zlari yaxshilab tushuntirib qo'yishadi, nimaga qimmatligi, boshqa deganda. Asosan mana ko'rib turganlaringiz bu yerda sementallarni birinchi, ikkinchi, uchinchi qoringacha bo'g'ozlar semental olaman degan bo'lsangiz, sementallar bor mana. Shu yevropeyskiy stilda oxirlar mana chek tarafga tashlab qo'yadi. Ular bu yoqdan ishirib qo'yaveradi, yana yuradi. Ko'rib turganlaringiz mana hammasi zagonda yuribdi mana. Zagon juda katta ekan. Mana shu zagonimiz xudo xolasa yozgacha havola issiq bo'layotgan bo'lsa, mana go'nglari yumshab, kak poxolda anaqaday bo'lib qoladi, yumshab. Zo'r jibib qoladi lekin yozga. Hozircha lekin ozgina anaqa leqaroq bor. Hop, bu yoq tarafda mana qanaqadir mollarimiz bor ekan. Mol ko'p, ko'rib turganlaringiz bular sementallardan mana. Yo, bo'g'ozmi ekan? Egalari endi klientlar kelib qolganligi sababli axir cherikli ketdi. Men shu orada bitta video qilib olaman dedim, bo'pti dedi. Hop, mana. Galishdi mana nomerlari bilan turibdi. Bular hali bo'g'oz anaqa shekillar, tug'magan. Mana shu galishdimiz tug'magan bo'lishi kerak. Bo'g'oz bo'lishi mumkin. Birinchi qoringa xudo xolasa mana bor ekan sotiladiganlardan. Xo'p, bu yerda mana bulari bo'g'ozmi sog'. Aka? Hoy, xorbo'y aka. Assalomu alaykum. Bulari ham sotiladimi? Bular tuqqanmi, bo'g'ozmi? Uchinchisiga bo'g'oz. Birinchisiga bo'g'oz. Uchovi, ha? Hammasi. Mana shu bo'g'ozlaringiz qancha aka, mana shu bo'g'ozlaringiz? 30 milliondan. Bu tarafdagilar 30 milliondan, ha? Mana, hurmatli do'stlar, ko'rib turganlaringizdek, sementalni mana tiniqlari yotibdi. Birinchi qoringa bo'g'oz ekan. 30 million so'mdanga bahosi aytilyapti. Kami bor, kelishtirib beradi. Mana o'zi qanaqa paroda ekan aka mana? Galishdi mana mana. Yo'g'onadan. Bu ham shu narxdami aka? Bunisi ham shu narxda. Ona turgan ham shu narxda bo'lsa kerak, mana novcha bo'lib turibdi, qora zo'ri. Hop, mana shunaqa gaplar, hurmatli tomoshabinlar, ko'rib turganlaringizdek, endi bu sementallarimiz qachon tug'ib beradi aka, xudo xolasa? Uzog'i bir oyda tug'adi, ha? Uzog'i bir oyda tug'ar ekan. Sementalga qiziqqanlardan mana. Bolalar yaxshilab ko'rsatdi sizlarga. Baquvvat narsalar ekan, lekin yotganlari ham. Ay jonim. Nazaxda ham dov yotdi mana. Katta mol bo'lga o'xshaydi. Bir o'rnidan turgizib yuborish kerak ular. Chu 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 chu.
Hani ha, online bir tur var ile bir gövdelen körpeylik. Bana hürmet Tomaş abiyle körpür geldiğinde simentallarımıza gelmeler. Birinci karınca boğaz. Sıfatlı ve zorudan. Kostüme asın maşallah. 30 milyon dediniz mi? 30 milyon son mekan. Hürmet Tomaş abiyle. Tak, arkalarına kusat bir yedik ama sayı bana. Olatı zor. Turuşlara gel yok. Kep bana körüp boğazını sınıp başka cildi naklarına tanışıp ötüp degende bazar nakıya salıştır körüyle. Ve bu yerde bana mallarımızı alışlayayım mümkün. Ama zor gel yok. Sipati gel. Çö sen hem de turu var sen sen gödeni köpek. Çö. Ulan malades. Sipati zor egen ege. Çö. Çö. Çekin çekin çekin. Enem valla. Sen hem turu. Çö. Bir bez takıp koyduk deyinizler de. Mezakı damıyat gerek ama. Ana hurmat tomoshabinlar. Haqiqiy o'sha chetdan kelgan haqiqiy zo'ridan kelib, masalan, ko'rib olishingiz mumkin. Ya'ni videoda kichkina ko'rinayotgan bo'lishi mumkin sizlarga, lekin oldindan ko'radigan bo'lsangiz, havas qilib pulingiz bo'lsa olib ketaverasiz mana. Ey, masalan, ta qo'ydigan bo'lsak, mana. Gap yo'q mollarimizga. Bana olsa en çok yoğun ege menşiniz var. Havas bir kıl nakta mı ki? Dona gel sal kımat roh mu? Özü yakara ben. Optum olsa 30 milyonla etiliyata bakası gel. Yaplaşılığa da kelişili edigen joyu var. Kelişili edigen joyu var eken hurmat dostlar. Şimdi yine hem yaşlı kursat bir çünkü asfaltlı simentallar kemrağ. Hurmat dostlar, bu yoqda mana ko'rib turganingizdek hammasi sog'in. Sog'in sigirlar. Patriot mana sog'ilib kelyapti. Juda ko'p sut olinar ekan bu yerda. Chunki sababi sut beruvchi mollarning o'zi ko'p. Har birtasi masalan kami masalan 25 litrdan bergan taqdirda ham ancha sut olinar. Sut bilan ham ko'p daromad olsa bo'ladi. Sut yo'nalishi bo'yicha mana ketyapti shu ishlar. Hammasi mana bu yerda sotiladigan sigirlar ham bor. Kesalarini qilib berishadi. Bu sog'in sigirlar menimcha qimmatroq bo'lsa kerak, chunki sabab suti bor. Masalan 33 milliondan 28 milliongacha bo'lishi mumkin. Endi men taxmin aytayapman, lekin ertaga nima bo'lmasin deb. Hozir egalari kelsa aniqroq yana ham aytib o'tamiz. 2 milliongacha. Bu yerda ham ular-a? Bular sog'in hammasi-a? 25 dan 38 ta 40 tagacha. 40 tagacha ham berasiz-ku? Shunaqa bola, shunaqalar bor. O'sha 40 tarixlar nechta bo'ldi? O'sha 35, 36 shunaqa turadi. Buna so'rayapsiz-a? Sementallar, o'shalar o'sha 40 tarix nechta turganidagi? 3-chi qorilar, 2-chi qorilarga. 3-chi qorilar, 2-chi qorilarga o'sha 40 litr sementallar asosan. Semental beryapti 40 tadan? Shunda? Mana nami ham beryapti. Qaysi? Mana mashina. Mana galishdan, ha? Bu necha? 40 ta beradi. 40 ta beradi. Narxi? Qancha bo'ladi degan?
32 milyonga ana berilar ekan, hurmatli do'stlar. Ne tishi bo'ladi bular? 3-tug'ishi berdi. 3-tug'ishga nechta tishi bor shuni? Bilmaysizmi bu hayvonning? Tishlari bitta, mana tishlari. Nechta tishi bo'ldi? 4 kurak. 4 kurak ekan mana hurmatli do'stlar. 40 litr suti bor, galashdan ham paroqdan mana sigirlardan. 40 litr beradi. Yaxshi to'g'ri. Ana ma'qul kelsa mana kela olasizlar. 40 litr suti bor ekan. Bo'lgancha ko'rsatib beryapsiz. Shunaqa gaplar, hurmatli do'stlar, shu bilan mana videorolik tugatsa ham bo'ladi. Kela olasizlar, o'zingiz mana shu yerda tepasida turib, tishini ko'rib, sog'lig'ini sinab ko'rib, yedisini ko'rib, sutini sog'ib ko'rib, olib ketaverasizlar. Bu yerda sog'ish jarayoniga kelganimiz yo'q, to'g'risi. Omadlaringiz bo'lsa, hammaga omad.